bo'lgan obunachilar, hurmatli Chinoz Uz kanalining aziz muxlislari, mana munozim uzoq talabiga o'tdik. Ular yaqin video uzoq bilan boshladik. Assalomu alaykum. Munozilar bular. Munozilar. Kelay, xudo xolsa kelajagi bor. Sizga to'yga munozilar. Maladis. Yebichlari qanday to'g'a bular? Necha oylik bular? 6 oylik. Ozod ha? Narxlar qanaqa bo'ladi narxi? Ikkalasini bir joyda 7.5 ga bo'lsa berasiz. Bozor qancha qildi? Bozor qilyapti. Qancha qildi bozor? Bozor shu 5 ta oshdi. 5 ta oshmayapti. Qayeri moli bu? Sayxunobod. Sirdaryo viloyati Sayxunobod. Qiziqqan ko'kalarimizga mana Munojon olaman deganlar, Munojonlar hozir. Kichkina buzoq ekanda bular. 6 oylik buzoq ekan. Qancha deydi? Arada yurgan. 4.5 kam bor. 3.5 kam bor. To'g'ri, qiziqqanlarga telefon raqam qoldiramizmi? Ayting nomeringizni. 95lik. 955. 56-36. Ismingiz? Jo'rabek. Jo'rabekga aloqasizlar, Xunojim muzoq olaman deganlar mana sotiladi, tozalari. Oka bozoringiz bo'lsa charchamang. Mana ikkita Xunojilar bular. Okalar sotdilar mana akalarimiz mana. Mana uka Rossiyadan ishlaydi. Rossiyadan ishlab kelibdilar. Qancha bo'ldi ikkalasi aka? 7.5. 7.5 ga bo'ldi sotildi mana. Chinoz Uz kanal aka. Zotli mollar ekan. Aka ko'rdim, yangi yo'lni chiqardingiz. Aka bozoringizdan bez aka buyursin. Barakasini bersin aka, charchamanglar. Bugun xudo xolasa. Ey gap yo'lak. 7.5 ga ketdi aka bir joyda. Ey xormaylar, assalomu alaykum. Xunojilar necha oylik bular aka? Yoshga to'lgan. 1 yoshdan o'tgan xunojilar. Qiziqqan ko'kalarimizga mana. Sog'lomlik qanday, yeb ichishi? Tanishlar joyidami? Yeb ichishi zo'r. Yeb ichishlari joyi. Qayeri buzoqlari bu xunojilar? Baxtiki. Sirdaryo viloyati Baxt tumanidan. Narxlar qanaqa bo'ladi narxi? Narxlari 4.5. 5 millionga 4.5. Maladis. Bozor qancha qildi? 5 ga 4.5. Bozor qildimi? O'zingiz qancha so'rayapsiz? 5.5. 5.5 so'rayapsiz. Bozor joyi kelib qopti-ya, vashda narxi ham. Qiziqqan ko'kalarimiz mana, xunojon olaman deganlarga toza xunojonlar. Qiziqqanlarga telefon qoldiramizmi shu? Yo'q, telefon. Sotib olasiz. Aka, bozoringizni bersin, charchamang, aka. Aka, bu nima qilyapti bozor? Xo'rmaylar, assalomu alaykum. Bu yerda ham xunojonlar, yosh xunojonlar, yoshga to'lgan bular. Yoshga to'lgan. Uchtasi siznikimi? Uchtasi bir joyda mana. Aka, bu narx qanaqa bo'ladi? Qizil, qora, olani. Narx qanaqa bo'ladi? 4.300 bo'ladi. Qorasi 6 million. Qorasi 6 million. 5.5. Bozor bo'yapti, so'rayapsizmi? Bozor. Ha, bozor so'ra. O'zingiz qancha so'rayapsiz? 6, 7, 5 deyapti. Ha, 6, 7, 5. Gap yo'q ekan. Qayeri mol aka bu? Gagarin. Jizzax shahar, Jizzax viloyati Gagarin shahardan. Qiziqqanlarga. Mana shu bola o'yin bashirasi. Qiziqqanlarga telefon raqam qoldiramizmi aka? Shart emas. Shart emas. Abdumalikka mana yo'qolgan odamlar topildi deyapti. Bo'ldi. Aka, bozoringiz bo'lsin, charchamang. Bir Assalomu alaykum, xormaylar aka, yaxshimisiz, charchamaysizlarmi? Xunojilar bular. Yoshiga to'lgan. Yeb ichishlari qanaqa joydami? Qanaqa joyi sog'lom. Yeb ichishlari joyida. Qayeri mol aka bular? Mirzobod. Sirdaryo viloyati Mirzobod tumani. Xunojon sotilyapti. Yoshiga to'lganlar. Aka, bu narx qanaqa bo'yapti bular? 9 million sotib bo'ldi bir joyda. Bermadingiz-a? Ey gap mana. Buni ko'rishda orqada. O'zingiz qancha so'rayapsiz o'zingiz? 9.5 million dedim. Oranglar 500 ming bor ekanda. Sal qo'ysa berar ekanlar, gap yo'q. Munozillar mana sotilyapti aka. Aka, bozoringizni bersin, charchamashib. 1.9 bo'lyapti, o'rtasida bo'yi. Xormaylar, assalomu alaykum. Bu qancha? Bu necha oylik bo'ldi aka bu? 6 oylik. 6 oylik mana, sutga to'ygan bu qancha? Xudo xolsa kelajagi bor,
gapi zo'r ekan. Qayeri mol aka? O'zbekiston. Sirdaryo viloyati O'zbekiston qishlog'i. Bundan qancha bo'yapti? 8 ming so'rayapti. 8 ming so'rayapti. Bozor qancha qildi? Bozor 8 so'rayapti. Siz qancha so'rayapsiz? 8.5. 8.5. Oraylarda 500 ming ekan-da. Yoshi yetib bo'lmagan hali? 6 oylik. 6 oylik bozor. Yebishlari? Hammasi yo'q. Bu qovoq olamagan akukalarimizga bu qolani zo'r. 6 oylik buqacha. Qo'ylar baqvat. Tan joy sog'lom. Qiziqqanaga telefonni ham qoldiramizmi? Yo'q, sotib olasiz. Bozoringiz biz charchamaydi. Qayerdasiz? Olmayka, assalomu alaykum. Mana bu yosh buqacha necha oylik aka bu? 6 oylik buqacha, malades. Gapi. Bu ham et yaxshi ekan. Etlari yaxshi. Qani yebishlari? Tansoq joyidami aka? Sog'lommi? Qayer buzog'i? Malik, Sirdaryo viloyati Malik qishlog'i. Qishloqmi yoki shaharmi? Tuman, ha? Malik tumanidan ekan, gap yo'q aka. Bu narx qancha bo'ldi aka buni? 5 million 300 ga bermadingiz. Malades. O'z qancha so'rayapsiz? 6 million so'rayapsiz. Oraylarda ozgina qoptilar. Men sog'lom buqacha, kelajagi bor. Boqimadigan buqalarimizga. Telefon raqam qoldiramizmi qiziqqanlarga? Sotib yuborasiz. Aka bozoringiz bersa charchamaylar aka. Mana akalarimizda har doimgidek boqma buqalar yeyiz. Gap bo'lsin mana. Yoshiga to'lgan buqachalar ha. Mana ko'rishingizlar mumkin. Aka bu narxlar qancha bo'yapti? 6.5 ni so'rayapsiz. Qiziqqan ko'ramiz mana buqa boqaman deganlarga boqma buqa. 6.5 bozor qancha qildi? 56 dan bermadiz ha. Orqadan ko'rishlari. 56 dan bir joydan shunda Chinozning mollari. Qiziqqan ko'ramiz mana buqalarni zo'r shetdi. Buqa boqaman degan akukalarimizga biznes boshlayman deganlarga mana zo'rlari. Aka bozoringizni bersang chep charchamang. Mana akukalar mana ko'rishlar mumkin. Buqalar juda ham ko'p. Yosh buqachalar. Mana sotdi ham bo'yapti.